Nazokat Yoqubjonova 9 yoshda Qibray tumanidagi 26-chi musiqa maktabi o'quvchisi sportning suzish turi bilan muntazam shug'ullanadi. Hozir mana siz eshitib ko'rdim-da, g'amgin ashullar. Biroqdek bo'ldi menga hozir. Ijroingiz o'rta hol, u yoqqa bu yoqqa yarim falset, yarim yopiq ovozda nima bo'layapti, ijro qilyapsiz. Keyin ochiq ovozda ijro qilib berdingiz. Bitta yo'nalishda bo'lmayapti. Shuning uchun men o'ylaymanki, hali hammasi oldinda, mani javobim yo'q, asal qizim. Mayli sizga shans sifatida men xadiman siz, men javobim haq. Yig'lamang faqat, xafa bo'lmang, yaxshi hammasi. Men nima deyishimga ham hayronman. Mana shu yana qaytarilyapti o'sha narsa. Hali ijrochi emas, ustoziga bog'liq, to'g'ridan to'g'ri o'sha ustoziga nasiha. Bu pseudo Akademiyski vokali yosh bolalarga kerak ham yo'q. Mana hozir o'zbekcha ishlarni aytayapti, umuman boshqa ovoz bilan aytayapti. Va yana o'sha nafas to'g'risida aytaman, noto'g'ri nafas o'rgatishyapti. Xalloslab qolganman ashulani, ashula kontinentni bo'lsa ham juda ham to'g'ri keladigan, yosh bolalarga to'g'ri keladigan ashular. Prekrasnaya daleko. Yaxshi uni yaxshi chiroyli qilib aytsa bo'ladi. Lekin o'sha og'izdan nafas olgandan keyin yuqori notalarga kelganda ashulachi xalloslab qolyapti. Mana shu narsa bilinib qolyapti. Afsuski, mana shu ustozning kasriga men yo'q deyman. Afsus. 9 yoshsiz-da. O'shaning uchun ko'proq mana shu vokal bilan shug'ullanib, professional ustozlarning qo'lida vokal bilan shug'ullanib, o'zingizga 100% ishonch hosil qilganingizdan keyin kelib qatnashishingiz uchun sizga hech qanaqa to'sqinliklar yo'q. Mana shu sahnada sizni yana ko'rishni xohlaymiz. Va mana javobim yo'q albatta. Lekin yana yilga siz bilan yana ko'rishamiz mana shu joyda, xo'pmi?